Xo'p, saytimizda demak qo'shimcha funksiyalar xotira o'yini bor. Ism yozib kirasiz va bu yerda top o'ntalik ham ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana eslab qolasiz raqamlarni. Tayyorman degani. Ha, ko'ryapsiz. Xo'p, bundan tashqari demak farqli ranglarni topish. Tak. Ko'ryapsiz. Xo'p, bu yerda demak bayroqlarni ham topish mumkin.